Seni ben çok sevdim. Eh, bor tishla. Assalomu alaykum, aka. Turlaringiz bormi? Qayerga turlar bor? Hozir aktual bo'lgan Gruziya yo'nalishlarimiz bor. Qancha bo'lyapti? 777 dollardan boshlanyapti. Arzon turmi? Manga VIP paket kerak. 5000 dollarga tur qilib bering. Ota-onamga nimalar bor? Borjomiga qidiramiz. Borjomiga qancha bo'lyapti u? 900 dollardan boshlanyapti. Arzon. Manda pul VIP, pulim ko'p mani. 10 ming dollarga VIP paket qilib bering, maza qilib dam olib kelishsin. Bir sevgan qizim ham yo'q-da. Agar sevgan qizim bo'lganda Maldivga qilib berardingiz 20 ming dollarga. Mazza qilib ikkalamiz dam olib kelgan bo'lardik. Ha, mayli, Yesjon, nomerimni yozib qoling. Hop. 448 49 47. Kutaman qo'ng'irog'ingizni. E, oyog'im tagidan o'qima. Allo? Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Man boyagi turfirmadagi qizman. Aha, bo'ldi, tanidim. Yaxshimisiz? A, qayerdasiz? Man shu yaqin atrofda o'tiruvdim. Keling, bir gaplashib olamiz. A, bo'pti, hozir boraman. Keling. Aşkım seni Ishlardi. ben çok sevdim. Ya singlim, bu ham tozalash shart emas. E, nima deyapsiz? Man boyagi turfirmadagi qizman, hozir telefon qildimki sizga. Maqsad? Man sizni yeb qoldim. Qachon Maldivga ketamiz? Sen eshitdingmi nomerimni? Qayerdan eshitding? Lokatormisan? Sevdim, to'xtab turing. O'ldim, kuydim. Sen nima? Sen man senga telefon qil deb aytmadim, ani qizga aytdi. Qizda kuydim man. Kuyma mani de. Oldum divana bana.